Assalomu alaykum, qadrli Sports Us sayti va uning barcha ijtimoiy tarmoqlaridagi muxlislariga Qatarda bo'lib o'tadigan Osiyo Kubogiga atalgan maxsus ko'rsatuvlarimiz davom etadi va bugungi suhbatdoshimiz taniqli sharhlovchi, professional jurnalist va ustozimiz Xayrulla aka Hamidov bo'ladi. Assalomu alaykum, Xayrulla aka, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ustoz, xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Ko'rsatuv qay tarzda o'tishi va nimalar haqida bo'lishini taxminan suhbatdan oldin biroz gaplashdik. Shuning uchun aynan mana shu savol bilan boshlamoqchiman. Bugungi O'zbekiston milliy terma jamoasining holati Osiyo Kubogida sensatsiya qilishga kuchi yetadimi bugungi O'zbekiston terma jamoasi? Sizning fikringiz bo'yicha. O'zbekiston terma jamoasi har doim qaysi musobaqaga borishdan qat'iy nazar shu turnir oldi, bari yaxshi kayfiyat bo'ladi odam. Keyin buziladi kayfiyat. Odatda endi bu ham odamni qayerda turishiga ham bog'liq. Masalan, 19-yil men terma jamoa bilan edim. Va ichki muhitni ko'proq bilardim. Va bosh murabbiy bilan ham ko'proq kontaktda edim. Shuning uchun u paytdagi xulosalarim hozirgi paytdagi xulosalardan ko'ra noto'g'riroq deb o'ylayman. Sababi milliy terma jamoa bilan ko'p bo'lish odamni bari noadekvat qilib qo'yadi. Qisman baribir bu tomonga ketib qolish bo'ladi. Va men o'zi o'sha u yoqdan sharhlaganman umuman bilan o'yinni. Juda ko'p tanqid olganman-da va bu tanqidlarni to'g'ri qabul qilganman. Sababi qaysi tomondan? Muxlislar tomonidanmi, futbolchilar tomonidanmi? Men futbolchilar bilan yashayapman. Futbolchilar bilan birga bir joyda ovqatlanasiz. Ovqatlanamiz. Mayli, men bu narsadan sal uzoqroqman. Men misol uchun bu narsaga tur berishim mumkin, lekin qayg'urish e'tibori bilan kuchayib ketib qoladi. Bu hech qanaqa bir futbolchidan bir qarzdorlik hissi emas. Umuman ko'rib bilib yurgan odamlarga nisbatan juda yon bosib yuboriladi. Sharh shunaqa bo'lganki, endi bitta emas, ikkita emas, misol uchun tanqid shunaqaki, men shunaqa qabul qilaman deb. Bitta ikkita bo'lsa endi u xeyt qildi deyman, o'zini jamoasi buni qabul qilamiz. Real Barsada umum talashsa ham, Messi Ronaldoda umum tashlansa ham, men bilan kasal deyman, bo'l, chetga suraman. Ularning gapini hujjatga ham bo'lmayman. Ich-ichimda. Bu boshqa masala. Lekin misol uchun O'zbekiston terma jamoasi ishtirokidagi o'yin yoki boshqa o'yinlar, misol uchun Paxtakor ishtirok etadi, Navbahor milliy chempionatdagi o'yinlarda viloyat jamoalari hamda poytaxt jamoalari o'rtasidagi o'yinlarda ko'payib ketsa, bu ming muxlislik qilayotgan bo'lsa ham nimadir bor deyman-da va ustimda ishlashga harakat qilaman. Noto'g'ri bo'ldi. Endi unda men u yoqda bo'lganman, u yoqdan sharhlaganman va har bitta hujum, har bitta harakat bo'lib ketgan. Juda qayg'urimiz uchun yaqinroqman-da, yaxshi ko'raman o'sha futbolchini, shaxsiyatini, boshqasini aytmayman, o'z nomlarini. O'shaning qanoti endi koridor bo'lib ketganda. Shu holatda achinganimdan boshqalarga umid qilib, o'qilib, keyin yutib olganda ham juda ko'p hayqiriqlar, boshqalar, bar to'lsin aytish kerak, bar mukofot pullargacha ham uni o'ylamaganman, lekin keyinchalik mana ikkinchi o'yinda ta'sir qilishi mumkin-da. Men shu boisdan men u kundagi gaplarimdan ko'ra hozirgi kunlarim samimiyroq, chunki men chetda turib uzoqroqdan turib baho beryapman. Bu to'g'ri baho bo'ladi. Shuning uchun ham sharhlovchi baribir uzoqroq bo'lish kerak ekan degan fikr kelganman o'shanda. Ya'ni futbol jarayonidan. Futbol klublaridan, men o'zimizda ham bor, masalan, jurnalistlar futbol klublarida ishlashni boshlasa, u ming gapirsa ham gapi olinmaydi. Xo'p, bugungi kundagi O'zbekiston milliy terma jamoasini asosiy kuchi nimada va o'sha siz juda urfga kirgizib yuborgan Kambekiston jumlasi Osiyo Kubogida yordam beradimi bizga? O'zi Kambekiston bo'lishini sabab bor deb o'ylayman. Ya'ni ko'p kambeklarda ikkita sabab bo'ladi. Bu Realdan ko'proq, Manchester Uniteddan ko'proq olingan formula. Jamoa so'nggi daqiqalargacha jismoniy tomondan ustun bo'ladi. Jismoniy tomondan zo'r bo'lmasa, boy Anjon voqeasi yana davom etadi. Hech qachon comeback qila olmaydi. O'sha City'ni ustun Real yutgan paytlari ham, boshqa ham 6 ta hujumchi qo'shgan deb turib Guardiola aytgan, 6 ta hujum tushadimi, boshqa tushadimi? Lekin ruhiy tomondan ham, jismoniy tomondan ham jamoa butun bo'lmasa 90 daqiqada urib bo'lmaydi. Chunki undan keyin ham yarim soat o'ynaganda Chelsea bilan ham, Manchester United bilan ham. O'sha yarim soatda ham Manchester City bironta aniq zarba yo'llay olmagan. Undan oldin yutadigan o'yin qilgan. Lekin o'sha 90 daqiqa tugadi, 2-1 Rodrigo urdi, 2 gol. Keyin chiqishgan-ku, o'sha yarim soatda nima qilgan deyman.
mana shu joyda Real hamda Manchester City'ning o'sha kungi holati chiqib keladi. Jismoniy holat. Jismoniy holat. Endi ruhiy holat ham bor-da Real do'sti. Shu narsadan men shu so'nggi yillarda bizni jamoalarimizda va terma jamoamizda shu narsani o'sgani meni xursand qiladi, chunki oldindan shu hech shu narsa bo'lmasdi. Ko'p sharhlaymiz-ku. Sharhlaganda odam ruhiy tomondan jamoaga ishonishi bo'ladi, bo'ldi degan narsa bo'lardi. Shuning uchun ham bir bo'lib qolsa qichqiriq mikrofonlar uzilib ketgan boshqa bo'lganda kam. O'sha Kuveyt bilan o'yin, Eldor kelar sharhlaganimiz, yana Eldor bilan sharhlagan o'yinimiz, Sidirov o'yini. Endi bular Kuveyt hamda tan olaylik Vietnam. Bunaqa. Bu Eron bilan bo'ldi-da. Va 2-0 yutqizib turgan joyimiz. Eron bilan bo'ldi. Bu juda katta narsa bo'ldi. Va o'sha kuni Eldor Shomurodov yana bitta planka o'stdi-da, nazdimda. Chunki u qildi deb o'ylayman ikkinchi bo'limni hali yetakchi sifatida. Va bundan tashqari o'sha AQShdagi o'yinlarni ham oladigan bo'lsak ham, o'sha so'nggi uni ham siz saqladingiz Meksika bilan. Ha, menga tushib qovuradi. Va klublarimiz ham Navbahor ham misol oxirgi daqiqalarda Nasaf gapirmasa bo'ladi, umuman chempionlar treyler bo'lib ketdi Nasafga. Hattoki Paxtakor yomon o'ynab ham so'nggi daqiqalarda o'sha Ahal bilan o'yinda boshqada gol urdi-da, endi boshqa o'yinlar yomon-ku. Bu nimadan deb o'ylayman? Futbolimizda, futbolchilarimizda sal bo'lsa ham mental tengmiz degan kayfiyat paydo bo'lgandan deb o'ylayman. Birinchi sabab. Chunki oldinlari o'zi futbolchilarimizni o'zida garchi zo'rroq futbolchilar o'ynagan bo'lsa ham, men balki nostalgiya hisobiga zo'rroq deyotgandim, futbolchilarimiz qanaqadir ustun emasmiz, biz kamtarroq, shunaqa edi. O'z zo'rlarimiz ham shunaqa edi. Chunki yuta olmaganmiz, so'nggi daqiqalarda qaytanga zo'r o'ynab turib yutqizganmiz ko'p o'yinlarda. Jarima zarbalaridan shedevral zarbalar bilan gol urib ketishgan bo'lsa, qanaqa qilib bo'lish mumkin, lekin o'sha Eron bilan o'yinda shundan qo'rqdim-da, oxirda jarima zarbasi bo'ldi-ku. Ey xudodan, 3-chi zarba bo'lardi o'zi to'g'ri yo'llangan. Shu ham kirsa endi bu nokaut edi. Aniqroq tepsa yomon edi, chunki u vaqtida shu joyda ruhiy o'yin edi-da. Nestor ko'p gollarini o'zi nali ko'z urishtirishda yutqizadi-yu bokschilar. Shunaqa qilib yutqizib qo'ygan deb o'ylayman o'sha gollarni. Tepishdan oldin topchiqib bo'lgan to'pni. Ha, keyin darvozabonga hali baqirishlarni ko'rsak, o'sha joyda juda ko'p takror lavhalarda ko'rilsa, darvozabonga hamma maslahat beravergan paytlar bor. Bu tayyor emas degani-da. Hozir o'sha narsadan sal chiqdik. Shuni hisobiga bo'lyapti deb o'ylayman. Kim bilan bo'lsa ham boshqa o'yinlarda hatto harakat ham mayli comeback qilma qilolmagan bo'lsa, bu yaxshi. Lekin ikkinchi tomoni comebackni yomon minus tomoni, bu birinchi bo'lim juda ham bir o'rtacha darajada o'tadi. Comebacklarga tarixiga qaraydigan bo'lsak, yomon o'tadi yo o'rtacha o'tadi. Hech qachon biror bir comebackda eslamayman bir jamoani birinchi bo'limda yorib tashlaganini bor-ku. Unda comeback bo'lmaydi. Comeback bo'lmaydi. Comeback uyg'onadi, tiklanadi, anu jamoa zo'rmi, yomonmi, o'rta farqi yo'q. Tortib oladi. Tortib olish qiyinroq narsa deb o'ylayman, lekin bu qiziq. Masalan, uchun Rembo'ni ham, Rokkini ham ko'radigan bo'lsak, o'sha eski yutqizib turib oxirgi raundda yutib ketadi. Oilasini eslab, bir narsalar qilib turib, shu ssenariy shunaqa tuzilgan. Kamida 2 marta nokdaunga tushib, o'rnidan turib, masalan, Bavariyani o'sha Manchester United yutganligidagi hikoyasi nimada? Qiziq. Unda Manchester United hozir hech kim eslamaydi, tarkibini ko'radigan bo'lsa, o'shanda o'rtada Roy Keane bilan Scholes o'ynamagan. O'sha uchrashuvda Roy Keane, Martias va u vajohat ushlab turadi, tiyib turadi. Bavariyaga aynan kerak shunaqa futbolchi qarshi. Va Scholes miyasi. Xuddi shu ham miya. Shu futbolchilar o'ynamagan o'yinni qilgandi. Mana shunisi dahshat. Endi to'g'ri, o'sha yerda epizodlar rol o'ynagan, burchak zarbasi, Beckhamning uzatmalari. Bu bir bo'lib qoladigan narsa. Anjon o'shani kopiya qilib olgan ko'proq. Juda ko'p o'yin. Manchesterni yoqib oladi deysizmi? Osiyo kubogi haqidagi ko'rsatuvda Anjon haqida gaplashyapmiz. Mayli. Shunda bu mental o'sganligimiz va birinchi bo'limga ko'p savollar borligi. Ko'p savollar bor haqiqatan ham. Keyinchalik ayniqsa play-off o'yinlarida zo'r himoyalanadigan jamoalar tartibli, hammasi tartibli keladi. Avstraliyaga o'xshagan jamoalarmi? Birinchi bo'limda gol o'tkazib yuborsa, Eron bilan bo'lgan voqea takrorlanmaydi. Chunki Eron bilan biz ikkinchi bo'limda terma jamoamiz harchandiki zo'r o'ynamagan bo'lmasin, zo'r o'ynagan bo'lmasin, Eron ham eng yomon hisob, futboldagi eng yomon hisobga tayanib qolgani bo'ldi. 2-0 eng yomon hisob. Fabio Capello aytganidek, bu futboldagi eng yomon hisob. Chunki ham 3-0 ni yirik hisob deyshat, to'g'ri aytishadi. Men o'zi rosa o'ylardim, menga yirik hisob deyiladi.
3-4 to'p farq. 3-4 to'p farqidan keyin yirik desa bo'ladi. Buni futbolni ichida yashagan odamlar o'ylab topgandi bu gap. Mesela 4 ta desa ham bo'lardi, 5 ta, 1 ta, 2 ta desa ham tushurardi, deb o'ylab qarasa 2 to'p farq. Bittadan ko'pi yirik hisoblanadi. Ha, lekin yirik deyilmaydi. Masalan, 3 ta to'p farqi bo'lish kerak yirik hisob bo'lish uchun. Umumiy qoidada yozuvlarda ham, matnlarda ham shunaqa qabul qilingan. Demak, 3 ta to'pni narigi jamoa ham, narigi raqib jamoa yutqizayotgan jamoa ham yirik hisob sifatida qabul qiladi. Bu yerga signal keladi. 2-0 da unaqa bo'lmaydi. 2-0 da bu jamoa yomon tomonini yutayotgan yirik deb o'ylaveradi. Narigi tomon yetib olsak bo'ladi deb o'ylaydi. Bitta urgandan keyin hammasi o'zgarib ketadi. Bitta urgandan keyin bitta gol bo'lib qoladi. Va ruhiy tomonda mana bu jamoa qanaqadir 5 daqiqa ichida 2-2 ham qilib yuboradi. So'nggi daqiqalarda ko'p comebacklarning sababi ham shu deb o'ylayman. 2-0 ni o'zgartirib yuborishgan. Bu yog'i ham bor. Lekin shuni ham qilish uchun jamoa yugurish kerak-da. O'zbekiston terma jamoasi yuguryapti. Mental izib ironni ishlatadi. Agar bo'lsa o'yinda emas, bir qanaqadir Mirjalol Qosimov ko'rsatib, Odil Ahmedov ko'rsatib, zarbalarda, jarima zarbalarda gol urib qo'ysa yoki burchak zarbasidan gol ursa, hay desak bo'lardi. Gollar ironnikiga qaraganda haqiqiy o'yin tomonlama kiritildi. Ironni gollar xatolar bilan bo'ldi. Bir g'alati golda bo'ldi-ku. To'g'ri. Birinchi zarba, keyin ayniqsa ikkinchisi Shukurov to'pni oldirib qo'yishi. Shukurov endi Pirlo to'pni oldirib qo'ygandek gapdi. Ko'pchilik unga noto'g'ri pas berishdi desa, yo, Busquets har qanaqa to'pni ham agar obrabotka qilayotgan paytda o'ziga bo'ysundirib oldirib qo'ysa, Busquets aybi bo'ladi. Chunki Busquets u ish qilmas degan. To'g'ri. Bizdagi Busquets menimcha Shukurov. Shunaqa deb qabul qilganmiz. Bu unga maqtov o'zi. Noylab qaraganda, shuning uchun maqtab turib, sekin tanqid kirib ketdi. Va Osiyo chempionatiga o'xshagan bittalik o'yinlarda bu as qochishi ham mumkin play-offlarda. Bu o'yinlarda xarakter kerak. Xarakterni mana shunaqa play-offga o'xshagan o'yinlar o'ynab keldi O'zbekiston. Nimaga? Hatto o'rtoqlik o'yinlari ham play-offga o'xshagan o'yinlar. Boliviya, Venezuela, Meksika, Amerika. Ayniqsa Meksika bilan o'yin. Misol uchun Meksika matbuoti nimaga o'shanda yozg'irdi, rosa baqirdi. Chunki 3 ta golni biz o'yindan urdik, ular xatodan urdi. Juda ko'p tahlil qilingan. O'shan tahlil qilishdi. Keyin Meksika terma jamoasi jahon chempionatida ham so'nggi daqiqalarda o'tkazib yubordi-da. Xarakteri yo'q deb baholanibdi. Ular jahon chempionatini ham esdan chiqarmagan. Messi nechinchi daqiqada urib oldi o'sha tarixiy golini. Keyin ham chiqolmay qoldi, oxirlarda yutqazib Saudiya bilanmi? Hozir esimda yo'q natijalar. Mana ularni o'zini dardi bor-da, o'zini qayg'usi bor. Ular shu tomondan nolishdi. Bizda mana shu tomon o'syapti. Va buni menimcha baribir Katanitsning haligi plusiga yozib qo'yishimiz kerak deb o'ylayman. Ichkani bilmayman nima bo'layotganligini. Kuperda shu narsa bor edi. Kuper o'zi shunaqa kubkovi murabbiy deyilardi. Bitta o'yinga zo'r tayyorlaydigan, tayyorlagan. Lekin bu birinchi katta xorijiy murabbiy bo'lganligi uchun yetarlicha bo'lmadi deb o'ylayman. Keyin u paytda baribir xohlasa xohlamasa xuddi bir paytlarda Qosimovga hamma tayanganda Odil Ahmedov bor edi. Odilga o'ynadi. Esimda-da Odil misol jarohat olgan edi Turkiyada. Hali hamma jamoa tanlanadi. O'zi ishlagan Odilni tayyorlab olib borishgan. Xuddi Eldor Shomurodovga o'xshagan voqea bo'lgan. Odil qutqargan birinchi o'yinda yomon o'yinimizda ham Odil jarima zarbasidan gol urgan, to'g'rimi? Turni o'zgartirib olgan. Keyin umuman butunlay oldinga chiqqan paytda Eldor Shomurodov bilan Ikrom Allaboyev ikkalasini juda bir nozik harakatini hisobiga bo'lgan va Eldor qochib ketishini hisobiga bo'lgan. U qiladigan ish doim. Hali epizod tushib olishganda, lekin butun o'yin juda rasvo bo'lgan, juda rasvo. Eng yomon o'yinlarimizdan bittasi. Menimcha taxta ham aytgandingiz. Eng ko'p save qilgan menimcha o'sha o'yinda hayotidagi bir 3 taga kirsa kerak Nesterov. Endi bo'yni deydi-yu, yonlardan tepishgan, og'urgan bor-ku. Bruno ushlab turavergan. Bir-bir bo'lgan oxiri. Lekin bir-bir yaxshi hisobda, balani hech qanaqa ustunlik bermaydi men hujum qilayotgan jamoa bo'lsa ham. O'sha tomondan nima Hazrat Navoiy nima derdilar? Fizni chiqib qoldi. Qariyapmiz, qariyapmiz. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Yo'q, futbol shunchaki juda ham katta. Shu tomondan yaxshi demoqchiman va buni Katanis jamoaga olib kirdi va xuddi Odil, men o'shanda o'ylaganman-da, Odil Ahmedov qolib ketadigan bo'lsa kim yukka oladi? Hamma yuk futbolchi ikki tomonlama qarasa bo'ladi-ku buni. Baribir yutqizib qo'yganda baribir shu yetakchimiz bo'lmadi deymiz.
odat. Yoki odat ham abadiy emas, u 30 dan oshib ketadi yoshi borganida. Keyin va futbolchilar ham bitta o'sha katta o'yinchiga suyanadi o'zi tabiatan. To'g'ri, o'sha terma jamoa juda qattiq suyanardi Ahmedovga. Shu Odil juda katta futbolchiga aylanib ketdi. Kechani Manchester Unitedda McTominay shunaqa ko'rindi menga. Shotlandiyada o'ynab, to'p to'xtatishi bilinadi, yo'lda dovdirab yotibdi. Hammasi McTominayni uzatadi. Bruno yo'ligini hisobiga juda katta. Ana aytadi, qushxonada ko'rib ko'zim pishib ketgan deb. O'shanga o'xshab ko'zi pishib ketdi deb uni. Juda oddiy to'xtatib turib, bunday qilib nimalarsa, u o'yinchini mental ustunligini bildiradi. McTominay shuna bo'lib ketadi deb o'ylamadim-da. Endi Odil Ahmedov yillar davomida kattalardan olgan silsila bilan kelib turgan futbolchi bu. To'g'ri. Yoshligida ularning ichiga kirgan, ulardan olgan 8 yoshida katta futbolga kirib kelib, o'sha gol, mashhur gol, aynan Osiyo chempion. Hozir xuddi shuni teskarisi bo'lyapti. Aynan o'sha oxirgi o'yinimiz Eron bo'lsa, Eron bilan o'yinda o'yinni butunlay o'zgartirib yuborgan, haqiqiy yetakchilik ko'rsatgan futbolchimiz yo'q. Va endi va xuddi shunaqa xarakter ko'rsatish kerak bo'lgan hali yuk hammaga tarqatib yuborilyapti. Buni endi natijadan keyin bilamiz. Bizga yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi? Bugungi Eldor Shomurodovni jarohati va uni ishtirok etish etmasligi masalasi, umuman Eldorning safda yo'q ekanligi yozdingiz-ku, o'z Telegram kanalingizda yozib adashmasam, bu endi motivatsiya bo'ladi terma jamoadagi futbolchilarga. Kelguniga qadar katta o'yinga tayyorlab turishadi degan ma'noda yozdingiz. Bunga fikringiz qanaqa? Eldorni yo'qligi bizga pand qanchalik beradi yoki foyda bo'lishi ham mumkin? Yo'q, qaytishi nimani o'zgartiradi? O'zi men bu oxirgi o'yinlarda yaqqol, misol uchun, Otabek Shukurov bilan Eldor Shomurodov darajasi farqliligi bilinib turdi. Shunaqa bo'ladi, ikkita futbolchi lider bo'lsa, kelasi bir-biriga qaraydi-da. Hali ko'zlar gaplashadi. Bizning xalqimizga foydasi yo'q deydi. Chunki hamma bir-birini biladi. Ana imkoniyatini yaxshi biladi. Yuklab bo'lmaydi-da endi boshqa narsa talab qilib bo'lmaydi. Shu narsa bor edi va shu narsa shu tandem, ya'ni ruhiy tandem paydo bo'lganda men xursand edim. Kecha ham shunaqa bo'ldi. Ortiga kelib boshqa turib, hattoki Jaloliddin Masharipov ham ularning atrofidagi xizmatchi bo'lib qoldi. O'sha orqalarga kelib turib Eldor bir marta qochib ketib Oston tovonim bilan urmoqchi bo'ldi, urdi ham, lekin gol ura olmadi. O'sha vaziyatda boshini Jaloliddin Masharipov boshlab berdi. Demak, chap qanotda himoyada yuribdi. Daya. Qarab chiqsa. Sxemaga qarasa, u nima qilib turibdi degan narsa bor. Bu nima u yoqqa boradi? Demak, ko'rsatma yoki shunaqa bo'lgan yoki o'ng futbolchilar ham tushunib turibdi, chap qanotdan boramiz, raqibni o'ng tomon himoyachisi qanaqadir zaifroq shu tomon qo'yib yuboryapti va Eldorga yana bitta ikkita futbolchi qo'shilishining natijasida bosim bo'ladi va ko'proq shunaqa ham bo'ldi o'zi. Ikkinchi bo'lim chap qanot asosan bosim yukladi. Hozir goldan eslab yotibman. Golda ham shunaqa bo'ldi shekilli. Shunaqa. Aynan o'sha chap qanot Eldor hujum qilganda himoya qilishadi. Faqat goldan kelib chiqmayapman. O'zi umumiy bo'ladi. Bu raqibni ham himoya chizig'idagi futbolchilardan kelib chiqiladi, bosim qilinadi, boshqa ham bizga ham shunaqa qilishadi. Biz ham bilib turamiz himoyamizni. Ey, men bunga tip kelishyapti, sekin o'tlaring deb turib yordam berish boshlanadi. Ular ham yordam berishi boshladi. Chunki tushirilgan futbolchilar o'sha tomonga tushdi, lekin foydasi bo'lmadi. Eldor markazga kirib ketdi, boshqa qildi. Endi Eldor o'zi bunday o'ylab qarasa, ketadigan muddati ketish kerak bo'lsa bor hozir. Jarohat eng to'g'ri muddatda bo'ldi deb o'ylayman. Chunki juda yaqin qo'yadigan yomon edi bu. To'g'ri. Musobaqa boshlanganda yomon edi bu. Va yana ichki muhitga ham ta'sir qiladi. Tayyor ham bo'lish kerak ruh ham bu narsaga jo futbolchilar. Bir oyda endi buni futbol mamlakati O'zbekiston juda ko'p talantli futbolchilarimiz bor. Hozir Rossiyani yondirayotgan futbolchilarimiz bor va xudoga shukr markazda o'ynaydigan aynan 4dan 5 ta o'yinda birdan o'sha Odil Ahmedov, Mirjalol Qosimovlarning qanaqadir vazifasini bajarayotgan Shukurov bor. Shukurov rostdan terma jamoa sardoriga aylandi. Men buni qachon bildim? Sardorlik bog'ichi kimda edi haligi Meksika bilan o'yinda Shukurovdan emas edi. Jaloliddindami? Kim bilmadim ismini. Shunaqa boshlandi o'yin. Boshlandi, keyin chiqib ketdi. Sardorlik bog'ichi ostidagi futbolchi xotiram pand beryapti. Va Shukurov sardorlikni oldi. Bir xil futbolchilarga shu sardorlik bog'ichi qattiq ta'sir qiladi. Yaqinda Berbatov intervyusi chiqdi Rashford haqida. Shu Liverpool bilan o'yinni oldi, Manchesterchilar bir narsa qilib bo'lsa ham o'yinni qutqarib qolish uchun rasmiy maslahatni berishdi. Rashfordga sardorlik bog'ichini beringlar, shu bola o'zgaradi dedi.
kamtana o'zgargan-ku endi. Ularning hayotida bor. Hali to'bbi tepib yurgan bola birdan Sardorli bog'ochini taqib mavsum davomida bitta sariq kartochka olganda, kamtana eng urushqoq futbolchi diskvalifikatsiyali unda faoliyatidan ko'proq bo'lgan o'shangacha-da. Shunaqa futbolchi o'zga, chunki mas'uliyatda u. Va bu yaxshi ta'sir qilishi mumkin. Ha, hali ota vafot etgandan keyin o'g'il birdaniga o'zgarib qolishi bor-ku. Ulg'ayadi. Hayotda ulg'ayib qolishi. Ota ketsa bolalik ham tugar ekan deydi Muhammad Yusuf. Xuddi shu narsa futbolda ham bor qanaqadir elementlari. Va Shukurov birdaniga bitta o'zi hamma narsani qilishni boshladi va jarima zarbasi ham bunaqa tarzda amalga oshirish uchun odam lider bo'lishi. O'zim tiqib tashlayman deb tepdi-da. Hozir o'zim urib olaman. Ha, o'zim deydi. Men ham sezib turibman, chunki undan oldingi ishoralar bor edi o'sha narsaga. Ur endi deb turib, vali taxmin tushib qolsa bo'ladi degan gap emas. Bir xillar taxmin bo'ladi. Aytki zo'r o'xshadi deb turib aylantiramiz. Bilardim. Bilardim. Kecha ko'rganmiz deb qo'yamiz. Bunda unaqa bo'lmadi. Unda o'shangacha yetib keldi. Shukurov o'zi yetib keldi. Terma jamoa unaqa zo'r ham o'ynamayotdi. Ham Eronga o'xshab turib zo'r o'ynadi. Ancha time ancha bo'sh o'tkazayotdi. Golli epizodlarda bo'lib qoldi. Bir harakat qilamiz bilan bo'lib qovurdi. Endi hammasini ro'y-ros etish kerak-da, ya'ni o'yindan natijani chetga surib qo'ygan holda. Shuning uchun Shukurov va endi o'zidan bilmadim endi yo Jaloliddin Masharipov yoki Oston O'runov hozir tandem yetakchi bo'lishadi. Chunki futbolda baribir tandem yetakchi bo'lish kerak. Men o'sha Odil o'ynagan paytda Anzur edi. Anzur haqiqatan ham endi bu gabarit bilan bunaqa himoyachi yo'q hozir. Universal. Bunaqa himoyachimiz yo'q. O'sha paytda Anzurni hayit qilishgan, Anzur u deyishgan, bu deyishgan, gol o'tkazib yuborganda nima deyishgan, lekin mana hozir ketgan paytida ko'rinib turibdi. Hozir ham o'ynasa, menimcha juda ko'p funksiyalarni bajarib beradi. Ya'ni havodan keladigan keyin uni o'zi boshqarishi bor o'yin. Va joyini yaxshi tanlaydi himoyalanayotganda. Keyin boshqarishi ham bo'ladi hali. Misol uchun sharhda ham tanqid qilib yuborsak, himoya chizig'ini gapirsak, Anzur chiqardi. Men buni tabiiy qabul qilardim. Manda bo'lgan Anzur bilan aka bunaqa bo'yapti, biz mehnat qilamiz degan joyi bo'lgan. Buni men bir odam gapirayotgan paytda uni o'rniga qo'yib ko'raman-da o'zimmi? Birinchidan rostdan mehnat qilyapti. Ikkinchidan nega uch qilyapti, boshqa chiqmayapti? Siz chunki unda mas'uliyatdi. Mayli, shu gapi sharhlovchiga chiqib gapirishi noto'g'ridir. Umumiy olganimizda. Lekin uni gapirayotgani sababini o'rganadigan bo'lsa, u jon kuydirayotganda bo'l. O'zi shu maydonda nima qilgan bo'lsa, tashqaridan shu ishni qilayotgani deb o'ylaymanda. Keyin endi o'z ichkarida boshqa vaziyatlarda rosa maqtab olgan joylarimiz bor, qoya deb olgan joylarim bor. O'sha tilni ko'rib qo'ying, ta'sirim deb qo'yib. Menimcha, anu gapingizga xafa bo'lgan bo'lsa kerak-da, ummoni himoyasi biznikidan battar bo'lyapti degan. U xafa bo'lganda, demak, xafa bo'lish ham bu o'zi aslida sifat. Ya'ni maydonda ter to'kayotgan futbolchining jahli chiqishi, futbolchilar intervyularida ham bor-ku, intervyu bermay qo'yishi, boshqasi, uni o'rganish kerak. Unda har doim ham noto'g'ri narsa bo'lmaydi. Unda o'zini ruhiy jarayoni ham bo'lishi mumkin-da futbolchining va maydondagi javobgarligi ham. Agar u gapirmasa, nimaga boshqa odam gapirmaydi degan. Shu gapirish kerak-ku deyish ham mumkin-da jamoadagilar. Unga qarab ham qolgan joy bo'lishi mumkin. Shuning uchun endi hozir biz klub jamoasi bo'lib boramiz Osiyo chempionatiga. Ya'ni bu qanaqa bo'ladi? Klub juda ko'p sistemada. Bu Eldor yo'q. Hamma to'g'ri ish qilish kerak. Ishni to'g'ri qilish kerak. Agar ish to'g'ri qilmasanglar qayerdadir uzilib ketadigan bo'lsa, dabdala bo'ladi. Bir-birini o'rningni bosgan bu tizimda-da. Bir-birini o'rnini vaqtida yopish. Bu bir paytlar Mirjalol Qosimov, keyin Odil Ahmedov qilgan ishni teng 11 taga bo'lib berdi degandek gap. Va futbolchilarga bu narsani bemalol yetkaza oladi bir oy davomida. Har doimgi nutqini Eldor Shomurodovdan boshlasa bo'ladi. Hozir katamiz. Yo'q, endi hamma Eldor bo'lib berishing kerak degan narsani aytishi mumkin-da. Va bu endi bu to'g'ri, hozir biz pozitiv qaraymiz, umid qilamiz. Futbol prensi misol uchun jamoa juda katta yo'qotish dedi. Men juda katta yo'qotishligini bilaman. Lekin uni futbolchilarga yaxshi ma'noda ta'sir o'tkazishini ham bilaman-da. Futbolchilarning har birtasidan so'rasa, Eldor albatta katta yo'qotish dedi. Sababi Eldorga ular hammasi suyanib turibdi. Ertaga keladi va hal qiladigan narsa turibdi-da. Endi hozir shunaqa bo'lib qoldiki, Eldor o'zi bilmagan holda jamoaga yaxshi ma'noda ta'sir o'tkazib turadi. Chunki
hali chorak finalga keladi deyshyaptimi? Chorak final. Hatto 3-chi turda ham yetib kelishi mumkin Avstraliya bilan o'yinga. O'shangacha keladi degan narsa endi futbolchi yo'q, lekin ta'siri bor. Shunaqa bo'ladi-ku. Mana shu o'yinlar endi degan narsa bo'ladi-da. Va u chunki ikkita o'ynasak keladi uchinchisiga dedim. Yo, kelish endi Eldor kelib bizni qutqaradi deb emas. Unaqa o'ylamaydi chunki u qutqaradigan paytgacha o'ynamasa o'zi tamom bo'ladi. Uni foydasi bo'lmaydi kelishini. Endi teskarisi ham bo'lishi mumkin. Misol uchun jamoatdan tashqari endi teskarisi bo'lmaydi bo'lmaydi xolisa. Men misol oldimda Zidan ikkita tur o'tkazib yorgan 2002-yil Jahon chempionatida jarohat olib qolgan. Va shu jarohat yomon bo'lgan. Men Koreya bilan o'rtoqlik o'yinida bo'lgan. Borib turib qilishadi-yu. Hamma e'lon qilingandan keyin Zidan jarohat olgan, ikkita o'yinni o'tkazib yorgan. Va ikkita o'yinni Fransiya yutqizgan, Senegalga birinchisini yutqizgan, sensatsiya durang qilgan va bir ochko bilan gol urmagan musobaqada. O'shanda menimcha Zidandan tashqari u terma jamoani 2 marta chempion bo'lgan, Yevropa chempion, jahon chempioni bo'lgan ta'sir qilgan. Va keyin Zidan 3-chi turga kelib turibdi-da, yomon paytda kelishi yomon. Mana shunaqa holatda bilan Eldorga topshirmaslik kerak-da. Ya'ni ikkita yutib tayyor holatida olib chiqishimiz kerak. Hozir shunaqaroq vaziyat, chunki bir oy tayyorlanishadi va hozir hujum chizig'ida o'ynayotgan futbolchilarning menimcha motivatsiyasi mingga chiqib ketgan. Xo'p, agar hujum chizig'i haqida gap ketsa, Sergeyev yoki Abduxoliqov, yo 3-chi variant taklif eta olasizmi asosiy hujumchi variantiga? Endi ikkalasi hozir baribir. Yo, qaysi biri? Bittasi. Baribir bitta hujumchi bilan o'ynaymiz. Sergeyev tushadi baribir, chunki Sergeyev favqulodda oldin Sergeyev bilardik-ku. Futbolchi o'sishi bor o'zi. Haligi bitta element Benzema o'sgan-ku. O'sib butunlay boshqa futbolchi bo'lib qolgan. Men Benzema jarayonni kichkinaroqni ko'ryapman anaqada. Sergeyevda. Sergeyevda. Sababi boshi bilan gol urishini bilardik. Asosan boshi bilan gol urganida u jamoani o'yiniga ta'sir o'tkazgan. Jamoa shunga qarab turib o'yinni quradi, qanotdan paslar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Lekin u to'g'ri ochilish, o'sha ofsaydda to'g'ri ochilganiga respekt VAR paytida-da. Ikkinchi golda. Shunaqa o'qidi, shunaqa tushundi va oyog'i bilan gol urdi. U hamma passni e'tirof etib, pasga gap yo'q endi, Oston ana qo'yib ketdi, Guti bo'lib ketdi u joyda. Lekin o'sha joyiga gol ura olmay qolsa bo'ladigan hate bor-u, odamni sindirib tashlaydi. Bo'lib ham Sergeyev bo'lsa futbolchi tepayotgan futbol. Bo'lib ham bundan avvalgi shu joyiga to'g'ri tepish kerak bo'ldi. U yomon bu. Futbolchidan o'zi ham aytadi. Qaytanga shu qiyin deydi. Men endi o'g'lim darvozabon bo'lsa ham futbolchi-yu. U qiyin edi dedi. Passni tavakkaliga oshirib yuboriladi, boshqa qilinadi. Keyin o'sha yerda Oston O'runov ilojsizlik ham bo'ldi. To'xtata olmay qoldi yo'nalishiga. Hali Raul 98-yil Toyota Kubogi bo'lardi, hozirgi jahon chempionati. O'shanda shunaqa gol urgan. Oxirgi daqiqada Vasco da Gama bilan o'ynagan, Vasco da Gama dan o'ynagan, Juninho o'ynagan. Zo'r payt edi Braziliyani. Klublar haqiqatan teng o'tardi. Real endi 98 Chempionlar Ligasini boshlagan paytlar ana qirol bo'lishdi. O'shanda Raul to'pni hali abrabotga qilishdi, chapga qochirib yuborgandi. Lekin o'shandan keyin ikkita futbolchini YouTube'da ko'rib qo'yasizlar, hali tez-tez aldagan zamah bilan aldagani bordi. Shu zamah uchun ham rozi bo'ladi ana xatoga. U uni xohlamagan, u to'p to'xtatib darhol tepish xohlagan. Istalgan futbolchi shuni ish qiladi. Lekin xatoni chiroyli qilib yuborish kamdan-kam bo'ladi. Ostonda shu narsa bo'ldi. Golni chiroyli urdi. Shuning uchun u kombinatsiyalarda ham yaxshi, oyog'ida ham yaxshi o'ynayapti. Ya'ni ikkita funksiyasi bor futbolchi. Lekin Bobur gol urdi to'g'ri. Birinchi golni adashmasam boshi bilan urdi o'shanda. Lekin uni fishkasi boshi bilan emas. U asosan o'sha kombinatsiya o'yinlarda yaxshi va yakunlovchi futbolchi. Va yakunlovchilik jihatlaridan skilllarni olib keladigan bo'lsak, menimcha hammasida Sergeyev yutqizadi. Barcha aspektda yutqizadi deysiz-da konkurentsiyada hozirgi holatda. Yo, birinchisi ishlanmalarda boshqada bo'lishi mumkin. Abjirligi bor. Bor endi, unaqa bo'lishi mumkin emas u. Lekin Sergeyev hozir bitta hujumchi bilan o'ynaladigan bo'lsa asosiy futbol va Sergeyev gol urgani yaxshi bo'ldi. Men shunga tayyorgarlik va u endi bir oy davomida ruhan tayyorlan. O'zi qaytib oldi, endi unda bosim bo'lmaydi. Tayyorlanib ham yondiryapti. Bosim bo'lmaydi. Yaxshi tomoni bosimni Bellinghamga o'xshab nishonlab hal qilib oldi-da.
shu juda ham muhim bo'ldi. Ham Eldor uchun muhim bo'ldi, ham bu uchun ham muhim bo'ldi. Golni urib unutdi. Va hozir muxlis zoti bevafo bo'ladi. To'g'ri. Hozir Sergeyev eng zo'r futbolchimiz deb gapiradi o'sha bir paytlar juda tanqid qilingan bo'l. Ya'ni jurnalistlar ham tanqid qilgan. Endi jurnalistlar tanqidi o'sha paytdagi holat, haqiqatan ham sabablar bo'lgan bunga. Va unda ishtirok etib qo'ygan u o'sha rolda. Haligi salbiy rolni o'ynagan odamlar o'zi hayotda yaxshi bo'lishi mumkin. Lekin uni ko'rganda birinchi miyaga keladigan narsa o'sha xotira. Xotira bo'ladi-yu. Shunaqa bo'lib qoldi endi. Lekin o'sha salbiy rolini u ketkizdi va bemalol Otello rolini o'ynash mumkin. Ketdik. A guruhini ko'rib chiqamiz. Osiyo Kubogidagi jamoalarning imkoniyatiga baho berasiz va mana buni oldingizga olasiz. Yozib bir to'lasi kim birinchi, kim ikkinchi o'rinda chiqishini taxmin qilib ketamiz va yakunda setka va O'zbekiston terma jamoasini Xayrulla Hamidov versiyasiga ko'ra musobaqadagi yurishini ko'rib chiqamiz. Ketdik. Har doimgidek o'ziga oson guruh tushirib oladi desam juda xunuk eshitilsa kerak. Nuqul oson guruhga tushib qoladigan Qatardan boshlaymiz. Mezbonamda. Mezbon Qatar. A guruhi Qatar, Xitoy, Tojikiston va Livan. Bu guruhda kimdan nima kutyapsiz? Kim birinchi o'rin yoki kim ikkinchi o'rin bilan chiqadi? Masalan, Tojikiston, Livan va Xitoyda menimcha yomon emas ikkinchi o'rin uchun imkoniyat. Uchalasida ham. Men Qatar bu guruhda bir o'rin deb o'ylayman. Sababi ancha tanqidlarga tushdi. Jahon chempionatida juda yomon o'ynadi. O'sha bosimni yengib oldi deb o'ylayman Sergey Frolada ular. Endi murabbiyni ham almashtirib tashlayapti, boshqa qildi. Futbolchilarni o'zida ham u bosim yo'q. Shuning uchun bosimsizlik Qatar bosimsizlikda bir marta Osiyo chempioni bo'ldi. O'shanda aynan Qatarda hech kim kutmagan, men esimda-yu. Keyin hamma u Qatar hali yosh bolaligidan boshqa joydan olib kelinganligi informatsiya. Yarim finalda boshlangan bu gaplar. Ikkinchi o'rin Tojikiston. Ux. Xitoy Xitoy 3 ga harakat qiladi hali plus minusda tursa. Xo'p bo'ladi. Ketdik, demak, A guruhini ko'rib chiqdik. Va bizga juda qiziq bo'lgan va muhim bo'lgan B guruhi Avstraliya, O'zbekiston, Suriya va Hindiston o'rin egallagan kvartet. Fikringiz birinchi o'rin kimga nasib etadi? Avstraliya, O'zbekiston. Endi adekvat qaraymiz. Avstraliya 1, O'zbekiston 2, Suriya 3. O'zbekiston va Avstraliya o'rtasidagi o'zaro o'yinda qanaqa natija kutyapsiz? Durang. Avstraliya baribir yaxshi. Men O'zbekiston terma jamoasi desak ham, bitta o'yinga tayyorgarlik ko'ra oladi va Avstraliyada ham bitta qulab chiqish kuzatilyapti-da. Juda bir 4 yil, 3 yil yaxshi bo'lmadi-yu. Jahon chempionatida o'ynab berdi endi Messiga qarshi boshqa. Unaqa bitta o'yinni hisobga olmaymiz. Umumiy hozirda APL futbolchilari yo'q-da endi unaqa oldindagi. To'g'ri. Osiyoga o'tayotgan payt juda yomon edi. S guruhi Eron, Birlashgan Arab Amirliklari, Gonkong, Falastin. Falastin borarmi-ku? Katta ehtimol boradi. Katta ehtimol bilan. Eron 1, Ba 2, Gonkong 3. Bu to'g'ri turgan ekan. Ketdik. D guruhi. Yaponiya, Indoneziya, Iroq, Vyetnam. Mana shu guruh juda xavfli. Yaponiya 1, 2 Iroq bo'lsa kerak, Vyetnam 3. Va Indoneziya so'nggi pog'onada qoladi. E guruhi Janubiy Koreya, Malayziya, Yordaniya, Bahrayn. Shu Malayziya yomon emas u, lekin Yordaniya 2 bo'lsa kerak, Malayziya 3. Ya Malayziya emas, aniq 3, Bahrayn 3 baribir. Janubiy Koreya birinchi pog'ona bilan keyingi bosqichga yo'l oladi. F guruhi Saudiya Arabistoni, Tailand, Qirg'iziston, Ummon. Saudiya 1, Qirg'iziston 2. Ummon 3. Biz shu sal ana qovardim, yonbosib oldim. Qo'shnilarga? Yo'q, o'zi Qirg'iziston va Tojikistonda yaxshida hozir. U tizimlik-ku futbol. Aha, endi aynan sizni versiyangizga ko'ra play-off ishtirokchilarini ko'rib chiqamiz endi, iloji bo'lsa. A guruhi va C guruhida ikkinchi o'rinni egallagan jamoalar boshlab beradi birinchi play-off setkasini. A guruhida Tojikiston va S guruhida ikkinchi o'rinni egallagan jamoa. Birlashgan Arab Amirliklari. Xo'p, bizda ikkinchi juftlik bor. Bu G guruhi g'olibi va B, E va F guruhidagi eng yaxshi 3-chi o'rin egasi. D guruhi g'olibi Yaponiya va u B, E va F guruhidagi 3ta eng yaxshi o'rin egallagan jamoadan biri bilan to'qnash keladi. Shu Ummon nolaylik Yaponiya bilan. Ummon F. Xo'p, B guruhi g'olibi B guruhi Avstraliya.
U A, S va D guruhidagi eng yaxshi 3-chi o'rinni egallagan jamoadan bittasi bilan to'qnash keladi. Keyingiga bo'ladi. Bitta osonrog'i bilan, bitta srednyi bilan o'ynaymiz, keyin katta ehtimol Qatar tushadi bizga. Avstraliya-Xitoy. Avstraliya-Xitoy A 3 oldik. F guruhi g'olibi E guruhida 2-chi o'rinni egallagan jamoa bilan to'qnash keladi. Iordaniya bilan, Saudiya-Iordaniya yomon emas. Xo'p, keyingi juftlik S guruhi g'olibi A Eron. Eron A, B va F guruhidagi eng yaxshi 3-chi o'rin egasi bilan maydonga tushadi. Eron Gonkong ekanda. Xo'p, hozir qaysi guruhdan oldik? C 3. Xo'p, E guruhi g'olibi D guruhida 2-chi o'rinni egallagan jamoa bilan to'qnash keladi. Janubiy Koreya 2-chi o'rinda. D ni 2-chi o'rini. Iroq. A guruhi g'olibi va S, D, E guruhlaridagi eng yaxshi 3-chi o'rin egasi. Vietnam. Va A guruhida Qatar. Qatar, Vietnam, D da olindi. Va so'nggi juftlik B guruhida 2-chi o'rinni olgan jamoa F guruhida 2-chi o'rinni olgan jamoa bilan to'qnash keladi. Qaysinga? B degi 2-chi o'rin va F degi 2-chi o'rin bu O'zbekiston bo'ladi. Katta ehtimol sizni O'zbekiston Qirg'iziston bo'ldi. Yomon emas. Yomon emas. Rozimiz. Tojikiston, Birlashgan Arab Amirliklari. Bu nimchorak final juftliklarini aytib o'tyaptilar hozir. Tojikiston, Birlashgan Arab Amirliklari. İkinci juftlik Yaponiya, Ummon F3'dan olindi. Üçüncü juftlik Avstraliya, Xitoy A guruhining uchinchisi. Saudiya Arabistoni, Iordaniya. Beshinchi juftlik Eron bilan Gonkong. Oltinchi juftlik Janubiy Koreya, Iroq. Yettinchi juftlik Qatar, Vietnam. D guruhidan uchinchini oldik. Va oxirgisi O'zbekiston, Qirg'iziston. Derbi. Derbi, O'rta Osiyo derbisi, Markaziy Osiyo derbisi. Xo'p, ketdik. Endi jamoalarning imkoniyatlari kelib chiqib, qaysi biri chorak finalga yo'l olishi haqida. To'xta. Ana ikkinchisi qayoqqa tushdi? Tojikiston yo'q qoldi. Ha, bo'ldi, boshda bor ekan, uzr. Tojikiston Birlashgan Arab Amirliklari da, Birlashgan Arab Amirliklari ustunlik qilsa kerak baribir. Yaponiya ummonda, Yaponiya. Chorak final Birlashgan Arab Amirliklari, Yaponiya. Avstraliya Xitoyda, Avstraliya yutsa kerak ko'proq, Saudiya bilan o'ynaydi. Iordaniyani yutadi Saudiya. Avstraliya Saudiya yaxshi chorak final. Final oldidan final. Eron Gonkongni yutsa kerak deb o'ylayapman. Janubiy Koreya Iroqni ham yutsa kerak deb o'ylayapman. Mana senga Eron Janubiy Koreya. O'ynaylacha. Bizga nima qoldi endi bu yerda? Qatar bilan O'zbekiston. Ya'ni Qatar o'z o'yinida kim ustidan g'alaba qozonadi? Qatar Vietnam yutadi. Biz esa Qirg'iziston yutamiz va chorak finalga chiqib kelyapmiz. Xo'p, endichi. Endi Birlashgan Arab Amirliklari, Yaponiya. Yaponiya chiqadi. Keyin uni yarim finaldagi raqibi ko'p ehtimol Saudiya. Saudiya Avstraliyani yutsa kerak deb o'yladim. Nima edi? Eron Janubiy Koreyada Son Heung-min bor. Sardor Azmun bu yoqda. Ancha haqiqatan teng kuchli jamoalar. Eron yutsa kerak deb o'yladim. Janubiy Koreyadan o'tadi deb o'ylaysiz Eronni. Va O'zbekiston Qatarni yutadi. Bemalol yutadi. Xo'p, biz hozir yarim finalga yetib keldik. Yaponiya, Saudiya, Eron, O'zbekiston. Bu yog'igacha. Endi har qancha tortmay qiyin yarim finalda o'tishimiz. Eron bilan Yaponiya o'ynasa kerak finalda. Va Yaponiya chempion. Xo'p, 3-chi o'rin uchun bahsda? 3-chi o'rin uchun bahsda O'zbekiston Eronga yutqizib qo'ysa, Saudiya bilan teng o'ynasa kerak, yutsa kerak O'zbekiston 3 deylik. Mayli. Quruq qaytishmasin-a medal bilan. O'sha oldingisini bitta urib qo'yadi baribir. Yuta olmaganmiz 3-chi o'rin uchun o'yinda. Xo'p, mana hozirgi setkani tuzdik. Endi ikkita savol bor edi, aynan Osiyo Kubogi haqida. Ayni damda sizga mana shu natijani qayd etishimiz uchun bu yerda ishonch berayotgan 3 eng katta omil nima terma jamoamizdagi? Masalan, 2-chi o'rinni olib chiqishimizni sal real voqelik desam, guruhda endi uyat endi 3-dan umid qilish, boshqa qilish bir juda qiyin baribir. Avstraliya 3 ta o'yinda yaxshi o'ynasa kerak. 2-chi o'rin bilan chiqsa, mana setga ma'lum bo'ldi. Yo'limiz unaqa qiyin bo'lmasa ekan. Ya'ni Erongacha yo'limiz qiyin bo'lmasa ekan,
xuddi 2011-yilgi musobaqaga o'xshadi. Yordaniya bilan o'ynaganmiz. Endi unda chorak final boshlangan shekilli. Unda 16 ta jamoa edi. Bu yerda jamoalar soni ko'proq. Shunda borishimiz osonroq ekan. Avstraliya misol uchun Saudiya bilan o'ynashga to'g'ri kelar ekanda. Chorak finalni o'zida. Shuning uchun o'zi rostdan ham 2-o'rin yaxshi variant ekan. Olim akam aytdilar-da ko'rsatuvdan oldim. Men yaxshilab o'ylab chiqdim kechasi eng zo'ri bizga 2-o'rin ekan. Hozir isbotlab beraman dedilar. Haqiqatan Qatar har doimgidek men u tomondan o'ylamadim. Men o'zimni kuchlarda 2 deb o'ylayapman o'zimni. Endi to'g'ri, hozir yon bosib turib chempion ham qilishim mumkin edi. Chiroyli gaplar bilan. Qiyin deb var. Eron bar anaqa uchun o'ynaydi deb bildi. O'zbekistonda. Balkon shu kuni ellar tushib qolar. Unda boshqacha bo'ladi. Yutib ketsa umuman finalga chiqib shu ro'yxatni uyaltirsam ham xursand bo'laman qayta. Buni olib qo'yamiz. Biz bo'lib turib, men o'z ichimda boshlanib so'radim. Qalban ishonganman. Muxlislik qilish endi O'zbekiston terma jamoasi hammamiz birmiz-ku. Albatta. Birmiz. Hattoki mana shu ham o'zi ortiqcha baholangan bo'lishi ham mumkin. Yoki bu kam baholangan bo'lishi ham mumkin. Shu o'rtam shu bo'lmaydi. Xo'p, mana o'tgan musobaqada biz Eldor Shomurodovni kashf qilgandik. Bu musobaqada kimlarni biz qayta kashf etishimiz mumkin deb o'ylaysiz? Ya'ni qaysi futbolchilarimiz uchun bu katta tramplin vazifasini bajaradi terma jamoadagi? Kimdan nimalar kutyapsiz? Kutayotgan o'yinchilarimiz ma'lum, mashhur biz uchun. Haligi mana shu oxirgi mavsumidan kelib chiqib aytaman endi. Oston O'runov misol butunlay boshqa daraja ko'rsatishi mumkin, chunki u hozir jamoasiz-u, a? Shunaqa kontrakt. Shu jamoasiz turgan futbolchi qo'rqinchli bo'ladi-da. Maradona 94'da jamoasiz borgan chempionatiga. Kim bilan qiyoslayapman? Ostonda bor, o'z mavsumini men zo'r o'tkazgan futbolchilardan va Abbos Fayzullayev qanaqadir mega kurash ushlab olgan va Otabek Shukurov. Sergeyev, misol uchun u nuqta qo'yuvchi futbolchida. Hali ortdan o'yina bir narsalar qiladigan hujumchi emas, dribling qilib turib. Shuning uchun ko'proq mana shu 3-ta futbolchida ko'ryapman jamoani umuman yukini ko'tarishni. Va Jaloliddin Masharipov nimanidir isbotlash kerak o'zi. Aynan terma jamoada oxirgi payt liderlik butunlay boshqa futbolchiga o'tib ketdi. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Xo'p, xayrlika ishtirok uchun rahmat kattakon. Bu nafaqat O'zbekiston Kubogi, Andijon, Superliga, Pro Liga, Real, Barsa o'z juda ham katta masshtabdagi ko'rsatuv bo'ldi. Vaqtingiz ham kelganingiz uchun rahmat. So'nggi so'z o'rnida sportchi sayti va kuzatuvchilariga fikrlar, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Har doimgi pafos gaplarni gapirsa ham bo'ladi, lekin men boshqa narsani gapirmoqchiman. Hozir saytlarni o'rni, ya'ni oldin saytlar chiqib gazetalarni xulatishdi-da. Gazetalar ketdi, kioskalar yo'q bo'ldi. Hozir televideniyega raqobat qilayotgani bu yoqimli, chunki xohlaymizmi xohlamaymizmi raqobat bo'lishi kerak. Odam o'zi o'z uchun ham yaqindan Kartavi Sport Kartavi degan bola bor-ku, Nik. Nikita Kovalchukmi o'sha? O'sha Utkin haqida gapirdi-da, menga yoqdi shu gap. Utkinning fojiasi dedi. O'zini davrida o'ziga raqobatchi ya'ni o'stira olmagan edi. Uni fojiyasi dedi. Nimaga Messi bilan Ronaldo zo'r dedi? Chunki ular bir-biri bilan raqobatchi bo'lib o'sdi. Hozir eng sof, eng zo'r kurash menimcha saytlarda. Chunki noldan turibdi-da hamma. Marafonda bo'ladi-ku, bitta chiziqda turib kurashilyapti va men nima uchun televideniyega raqobat taklif qilyapman? Misol uchun o'yinlarga borish, keyin men bu men ham YouTube'da faolman, Instagram'da faolman, Reels degan narsalar chiqib ketgan, hamma narsada ishlashdi. Birinchidan shu sohada yaxshi ishlayotganingizni aytib qo'ymoqchiman. Chunki hozir zamon zayli, majbur odam faqatgina matn, ayniqsa matn o'qimay ham qo'ydi odamlar. Hali uylarga borib kuldiramiz degan davrlar keldi-da. Shuning uchun ham his qilinyapti. Men ko'p kuzataman. Sizlar bilan o'sha raqobatchi bo'lgan saytlarni ham, boshqalarni ham hamma bir-birini o'stiryapti. Mana shunaqa o'sayotgan paytda faqatgina omad tilashim mumkin. Hattoki televideniyega ham, masalan, sharh masalalarida ham, boshqada ham
Men istardim boshqa platformalarda ko'pchilik chiqsa. Bu avvalambor men o'zimga ham yaxshida. O'zim birinchi navbatda o'zim uchun yaxshi. Sababi yoshlar bilan raqobatlashish insonni o'stiradi yanada. Bu qiyin narsa. Men hozir men sekin-sekin his qilyapman. Shuncha maslachengaga yo'shlapamni ham yechamanda o'sha yosh avlodni yetishtirib, butunlay yoshargani davlatiga yechaman misol uchun. Shu ishni qila olgan odamlarda ko'pchilik qila olmaydi. Ko'pchilik bo'ldi taqdir. Zamonni zayliga moslashib keta olmaydi. O'zini davrida qoladi, mana ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa seziladi. Eski odamlar, yoshi katta odamlar hechta qabul qila olmayotgan va birdan tanqid qilib ketib qolishadi, boshqa qilishadi. Bu tanqidi aslida asossiz, endi asossiz. Chunki boshqa davrda, hozir boshqa narsalar trendga chiqqan davrda turibmiz. Shuning uchun o'sha trendni yo qabul qiladi yoki qabul qilmasa ham o'zini bu sahnada nimaga turmaganini bir klassik yaxshi ma'noda tushuntiradi. Misol uchun shunaqa odamlarni ham hurmat qilaman. Bir xopizni aytishadi. 52 dan keyin men umuman qo'shiq aytmayman degan. Va aytmagan unga juda katta bir dunyoning eng kattalaridan bittasi, boy odamlardan bittasi nostalji deb turib chaqirib, bitta tadbirga chaqirganda juda katta pulga uzr aytib qo'yganda, ya'ni men shunaqa degandim. Mana bu hurmat. Ya'ni yo'q, men gap kurashda emas. U o'zini haddi shuni biladi. Bu ham chiroyli ish. Shuni ham aytishmaydi-da, yo'q deb turib hozirgi yoshlar, yo'qsir yoshlar bu yutqizish bu. Shuning uchun omad tilayman va mana shu hali menimcha foydaga ham kirmagan bo'lsa kerak, shuncha qilinayotgan ishdagi faqatgina tahsin. Tabiiyki, bunaqa mehnat qilinayotgan paytda muxlislar ko'p bo'ladi. Muxlislarga men tilak bildirishdan tashqari mana shunaqa saytlarni, ayniqsa sports uzi qadriga yetishlarini so'ragan bo'lardim. Rahmat ustoz kattakon. Keyin ko'rsatuvda kim mehmon bo'lishini xohlaysiz, albatta yozib qoldiring. Biz aynan o'sha insonni chaqiramiz. Rahmat ustoz. Qo'rqib ketdim mendan so'rasizlarmi?